Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana Bo'g'oz bozorida boshladik. Birinchi bo'lish oli. Chiroyli bo'g'ozlardan. Hozir shuning savdosi 3 million 500 ming so'm savdosi bo'lgan. Olaparovda. Mesni o'zimiz Olaparovdalardan. Shu kunlik qolgan yerni to'lishdi bosh ancha to'ldirib qo'ygan. Birinchisini tug'adi. Yuragi bor yoki yo'q deyildi. Ikki yurak yoki yo'q deyilgan. Bu ham bir 30 zat olib chiqadi. Kunlik qolgan. Kunlik qopdi. 20 kunda tug'adi. To'g'risi birinchisini tug'adi. Buni sizga savdosi bo'ldimi? Nech million? 2.5 million. Bu necha oli? 3-sini tug'adi. 7.5 oli, 3-sini tug'adi. 2.5 million. 2.5 million dedingiz-a? 2.5 million savdosi bo'lgan bunisini. 3-sini tug'adi, 7.5 oli. Bu hozir bu ham Olaparovda. O'zimizni, menimcha Rossiyaga yoki Toshkentga o'zimizni Olaparovdalardan. 2.5 million, 3.5 million ular savdosi bo'lgan. Bunisi 7 oli, bo'yi bilan balandroq, kattaroq mol. Yuragi 8-dan buni? Yuragi 8-da. 13.5 13.5 12.5 savdosi bo'ldi-da. 13.5 qilish. Bunisi nag'i yoshga 13.5 bunisiga 12.5 buni. Bu 13.5 ga beravering, mana uni. 13.5 ga beravering. Bo'lmaydi. 15 ozgina kam bor. Qiziqqanlar, nomlarni ayting qiziqqanlar. 90li, 390, 64, 64. Yana qochib qolasizlar. Bular sotilib ketib qolsa yana bo'lar shunaqalari. Hali qochib qolasizlar. Tozalari bo'lar deyilyapti, hali qochib qol. 15 ozgina kam bor deyildimi kichkinani? Shu baholar aytildi. Hali qochib qolasizlar, menimcha yirik bilanda ko'rindi ham shekilli, shoshiroq bo'ldi. Qanday ekan? Qanday? 2 ta qolgan. 2 ta ekan. Aloqa chiqarsizlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Zohidulloh shu videomiz Andijon viloyati Sharxon tumani Holdanbek cho'ja mol bozoridan videomizda bo'g'ozlar narxlarini so'rab o'tamiz. Videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video ostiga like bosib, do'stlaringizga ham videoni qadrlashlar so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lsalaring, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga seshanba sanamiz 26 aprel 2022 yil. Telegramdan kanal ochganmiz, chorva narxlari deb o'rsalarni chiqadi, sotmoqchi bo'lganlar, olmoqchi bo'lganlar o'tib obuna pullar sotmoqchi bo'lganlar tashlasalaring, bizning nomerimizga tashlasalaringiz chiqib beramiz. Xolosinglar shu Telegramdan to'g'rilasizlar, chorva narxlaridan bizning profilimiz Telegramni to'g'rilasizlar yoki opisanadan shu videoni tagini opisanadan nomerimizni saqlab qilsalaring, hashtagdan ham to'g'rilasizlar. Tashlasalaring shu. Chiqib beramiz. Bespilotni biz minnat Telegramdan. Qanovsan boshladik. Navbatdagi bo'g'ozimiz 14 million 500 ming so'm savdosi bo'lgan katta bo'g'oz bular ham Olaparovdan kattalaridan 14.5 million savdosi bo'lgan bo'yi ham 1.40-1.45 atrofida chiqadi mana orqa tomondan keng narsa ekan jonavar sifati ham joyida katta mollar 14.5 necha oylik bo'g'oz ekan aka bu 8 oy yuragichi nechinchi bo'lasiz bosmagan bosgandi bosmagan deyildi endi bilmadik yuragi anaemas yon 95-sini tug'adi 14.5 million savdosi bo'lgan katta mollardan bu jonavar chi butun akamchi ko'rdinglarmi katta mol 20-18tagacha sut bergan deyilyapti nomi boshqa ketadi bu navbatdagi bo'g'ozimiz bu ham Olaparovdalardan oz savdosini 11 million 11 million ustiga chiqyapti 11 million oz savdosi bo'lyapti shu kunligi qolgan yilni solishni boshlagan Olaparovdalardan mesni yuragi 6 deyilar hozir ko'rsa ham bilamiz yuragi 6 ikkinchi bolasi bo'yi ham 1.30 atrofi chiqadi orqa tomondan o'tsak kim oldi orqasi ham idishi yaxshi ekan oldingi bozorga har xil zamonda bir kiradi bunaqa sifatli to'g'rami ancha shuncha odam o'rab turibdi puli ham yaxshilar ekan qatta puli ham o'ziga yarasha puli ham so'ralyapti u pulni topishlaydi mana savdosi qiziyapti ana 11 million hozir ham bo'lyapti yuragi 6 yura deyildi mana hamma yo'q aytildi ikkinchisi o'nta bergan bundomi sizlar dehqonchilik mana shunaqasi yana bormi sotilib ketsa yo'q boshqa navbatdagi bo'g'ozimiz 11 million savdosi bo'lgan mesni bo'lsa kerak hozir mani vaqtni so'raymiz bo'yi ham shu 1.30 yaqin 1.30 chiqadi nechi pulga sotildi 7.5 necha oylik ekan
7 oldu, 7 yarım, 2 sene doğadın önce. Mana bu tomondan görünüşü 11 milyon savdo savdosi bo'lyapti. Aslında siz yashmadingiz. Duray ne çürüyor ki? 8 oldu. 3-3 parı. Ne çöyle bu? 8 oldu. 8 oldu. 8 oldu. 3-3 sene doğadı. Duray 8 yürü. Mana savdosi ham bo'lyapti hozir. Qizi yaptı. Navbatdagi bo'g'ozimiz 11 milyon savdosi bo'lyapti buni ham. Mesni o'zimizning mollardan. Buni kunligi qopda olasan. Kunligi qolgan. Kuragini ko'ray ekan. 4 ta. Ikkinchisini tug'an. Kuragi 4 kurak, ikkinchisini tug'adi. Mesni o'zimizning qora. Bo'g'ozlardan bo'yi ham 1.25 atrof chiqadi orqa tomondan ko'rish. Sifati yomon emas, yaxshi ekan. Bolakam oldi uni. 11 millionga bermadiz. Ozmas qoldim. Ozmas qolgan 11 million savdosi bo'lgan. Oldu. Navbatdagi bo'g'ozimiz ham 11 millionning savdosi bo'lgan. Hammasi deyarli 11 bo'lyapti. Endi to'g'ri kelib qolyapti. Buni ham to'g'ri tushunadi deb bo'lsa kerak menimcha. 11 million. Mesni o'zimiz bo'g'ozlardan. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 7 oylik kuragichi. To'g'ri kurak. 8 ta. 3-chi sinf tug'adi. 3-chi sinf tug'adi-yu. Kuragi 8 kurak 7 oylik. Puli 11 million savdosi bo'lgan. Shu shvetlardan desa ham bo'laveradi. 11 ga sotilgan yo'q bu ham. Yutvoshi yaxshi. Bo'yi ham ulkan 1.30 chiqadi. Yo'g'onligan joyda. Bu 91 475 67 97. Dehqonchilik. Boshqa yo'q mol? Sotiladi. Yana bor. Sotiladigan molimiz bor, yana qiziqqan aloqa chiqarsizlar, shu bu sotilib ketib qolsa. Mazil qayda ki? Ulunodi. Ulunodi. Aloqa chiqarsizlar. Bolalar novosidan bor, kattasidan bor. Mana aloqa chiqarsizlar, dehqonchilik mollar. Ma'lumotlari hamma yo'q aytildi. Qiziqqanlar uchun, mana sizlar uchun. Navbatdagi bo'g'ozimiz savdosi 6 million 200 ming so'm. Pul berilyapti Eston rangidan. Shuncha birinchisini tug'adi, bo'yi ham 1.20. 62mi, 7mi deyildi. 67, 7mi? 62. 2. Necha oylik bo'g'oz bu? 6. Kuragi 2. Yo'qmadi. Kuragi hali yo'q. 6 million 200 ming so'm savdosi bo'lyapti. Ko'rinishi. Shuncha ma'lumotlar aytilib bo'ldi. Bo'yi ham 1.20 chiqib chiqmaydi. 1.15 dan kattaroq. Navbatdagi bo'g'ozimiz shvetlardan 13 million kam bor deyildi. 10 million 900 ming so'm savdosi bo'lgan. 5 oylik aniq bo'g'oz. Teshilgan. Yana teshilaveradi. Kuragi 2 kurak endi chiqyapti deyildi. Shvetlardan bo'yi ham endi chiqyapti kurak. Bo'yi ham shu 30. 30 oshig'im chiqib qolsa kerak. Tutaylarni ko'rsatamiz. Tutaylar uzun uzun, orqalari keng. Ko'rinish shekilli tutagi yaxshi kelmoqda. 5 oylik aniq 11 million 100 ming so'm kam savdosi bo'lyapti, sotilgan yo'q. Bosmas qoldim 11, ashingi sotib beraman. To'g'riga berilam. Beramiz. Ko'p bo'ladi sizdami? Nomer aytiladi. 99lik. 99lik. 434 4744. Kelin qochib qo'yasizlar. Ma'lumotlar aytildi mana. Hozir endi shvet 5 oylik aniq deyildi. Oqlar keng ekan lekin. Navbatdagi bo'g'ozimiz savdosi 9 million savdosi bo'lgan. Necha oylik bo'g'oz? 5 oydan o'tgan ekan. Qanaqa? Teshilgan. 5 oydan o'tgan ekan, deyilyapti. Onasi birinchi sinf tug'adi. Qirg'izistondan kelgan. Kuragi necha kurak buni endi? Ko'rilmagan. Endi suryaptimi? 2 kurak. Endi kurak chiqyapti. Ayollar shu ayollar ketibdi mana orqa tomondan ko'rinishi keng 5 oydan o'tgan bo'yi ham shu 1.30 ga yaqin ashat oldi chiqadi 9 million savdosi bo'lgan sotilgan yo'q ozmas qoldimi 9 sotildi ham ichi qo'shilib sotiladi deb hozir qo'shilsa ustalarning ko'rinishi mana qiziqqanlar nomer aytiladi aytaver 99lik
437 88 78. Yana qaç qoysizlar? Sotilmay qolsa hammani bilasizlar, dehqonchilik mo'la? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Uydagi mo'l. Mana qaysi qilib sotilmay qolsa mo'l hammani bilasizlar. Yelgali. Mo'la gali. Qiziqlarni qaro qilib telefon qilib yozib olasizlar mana. Kamkosini so'rab olasizlar. Navbatdagi bo'g'ozimiz birinchi tug'ishi bo'g'ozlardan, xunajinlardan. Shu yangi oyda 15-iga deyildi. 9 oyga to'ladigan dehqonchilik mol. 6 million 600 ming so'm savdosi bo'lgan, sotilgan yuqori, bo'yi ham shu 120 atrofi chiqadigan. Yuragi chiqibdimi buni? Ko'rmadi. Chiqaryapti endi. Endi chiqaryapti degan. Orqa tomondan ko'rinishi. 64-da. Bo'kras bir 700 ko'pda demaydi. 66 savdosi bo'lgan bo'g'oz. Aniq shu keyingi oyda 15-iga 9 oy to'ladigan kunlik hisoblangan dehqonchilik mollar. Hozir yana boshini ko'rib olaydi aka. Ho'p. 90 li. Birinchi qarag'i bor. 76 11. Yana qochib qo'yasizlar. Sotilmay qolsa, abani bilasizlar. Boshqa yo'qda? Boshqa yo'q. Sotilmay qolsa, abani bilasizlar. Bor aka, kelasiz.